Assalomu alaykum, xonalar yana kanal obunachilari. Sizlar bilan har doimgidek Ulug'bek YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi obzorda zo'r temani ochdik, ya'ni A90 gamerlar uchunmi degan, ya'ni o'yinlarda sinab ko'rganmiz, boshqa narsalarda boshqa xarakteristikalarni ham keltirib o'tganmiz. Video boshlanishidan oldin yangiliklarni aytib o'tmoqchiman. ROGFone 6, Asus ROGFone 6 va 6 Pro sotuvga chiqdi Yevropada. Narxi qiziqarli. 12256'lik 999 euro bo'ldi. Xarakteristikasi zo'r. AMOLED ekran, 165 Hz'li chastota. Corning Gorilla Glass Victus, Snapdragon 8 Plus Gen 1, kuchli protsessor, 12, 16 va 18 GB'li operativkasi va eng yuqori xotira 512 ekan. Narxi zo'r 999 euro, 16 ga 512'lik 1249 euro ekan. 18 ga 512 1000 bu ham 1249 euro ekan. Keyin kulleri ham bor ekan 66 euro. Ya'ni yangiliklardan Nothing Phone ham taqdim etildi bilsanglar agar. Narxi normalli Hindiston bozoriga taqdim etildi. Hamma yangiliklarni bizning Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Hozir mana bizning Telegram kanalimiz ham bor. Techno Droid deb nomlangan. Har xil yangiliklarni shu kanalda kuzatib borsalar bo'ladi. Mana Realme GT Neo chiqdi. Mana Mi 11 Ultra, Mi 12 Ultra'li qattan dizaynli o'g'irlanganligi haqida. Mana bunday o'yinlar ham tashlab turamiz. Grafikasi zo'r. Mana iPhone 15 Pro haqida yangiliklar, qiziqarli saytlarni tashlab turamiz mana bunday. Mana bu sayt orqali bemalol galaktikamizni ko'rsangiz bo'ladi. Juda ham qiziqarli narsalar tashlaymiz mana. Mana bu sayt orqali любой davlatda radiosini eshitsangiz bo'ladi. Hamma linklar pastda qoladi mana bu yerda. Bemalol o'tib a'zo bo'lsangiz bo'ladi. Tagida kanalim ssilkasini qoldiraman, o'tib a'zo bo'lib qolinglar. Bugungi videomiz ana qahramonni A90 aytamiz. A90ning kichkina obzor ko'rmoqchimiz. Ustunlik taraflarini ko'rsatamiz, o'yinda o'zini ko'rsatamiz qanaqa bo'lishini. Va umuman ikkita telefonni ko'rsatamiz, ya'ni S20 Note 10 Plus. Ya'ni 300 dollargacha bo'lgan, 200 dollardan 300 dollargacha bo'lgan uch telefonlarning orasidagi top bo'ladi. A90imizga kelgan bo'lsak, A90imizda protsessor Snapdragon 855 bilan jihozlangan. 6 ga 128 tali bo'ladi. One UI 4.1 operatsion tizimida, yana plus 6 GB ASU virtual ASU qo'ysa bo'ladi. Uning uchun biz настройкаga o'tamiz. Обслуживание устройства, ya'ni ruschasiga обслуживание устройства deb yozilgan. O'sha bo'limga kiramiz. RAM Plus funksiyasiga o'tib, mana mana yerdan tanlaymiz. 2, 4, 6 GB. Uchtalardan bittasini tanlaymiz va RAM bizga qo'shiladi. Agar 6 tanlasangiz 12 ga 128 bo'ladi, xuddi S20 ga o'xshab. O'shanda bemalol o'yin poyinlarga mazaq ishlatsangiz bo'ladi. AnTuTu ga kelgan bo'lsa, telefonimizda AnTuTu da bemalol 500 mingdan oshib ball yig'yapti. Ya'ni hozir ochuv chiqib ketgan bo'lsa, 542457 ball yig'yapti AnTuTu da bemalol. Temperaturasi kelyapti bo'lsa, telefonimizni qizimaydi, boshqa qizimaydi desa ham bo'ladi. O'rtacha 29.9 gradus ushlab turibdi. Protsessorda 34 gradus bo'ldi. Biz telefonimizni test qilgan paytimizda telefonimizni hozir ko'rsatamiz, necha gradusgacha qizganini. 33.7 gradusgacha qizdi. Hattoki 4 gradusga qizibdi. 3.5 gradusga qizibdi. Asosiy kamerasi 48 megapiksel, yordamchi 8 megapikselli shirakugolning, ya'ni keng burchakli kamerasi bor va 5 megapikselli chuqurlik, ya'ni portret olish uchun datchigi bor. Asosiy selfie kamerasi 32 megapiksel, ekrani 6.7 dyumli AMOLED ekran, atpechatkalari ekranda, atpechatkasi optik bo'ladi, ya'ni ultrasonik emas. 25 watt tezkor quvvatlash qo'llab-quvvatlaydi. Telefonimizning korpusi orqasi shisha, yonlari temirdan iborat. Telefonimizning dinamikasi mono bo'ladi, ya'ni bitta joydan chiqadi, lekin ovozi yaxshigina chiqadi. O'yinga kelgan bo'lsak, PUBG o'yinimizda telefonimizda bemalol 60 FPS ko'taryapti, ya'ni ekstremal rejim deyiladi, o'sha rejimni ko'taradi, mana ko'rsataman. Ko'rsanglar bo'ladi, mana ekstremal, ya'ni 60 FPS ko'taryapti. O'yinga kelgan bo'lsak, telefonimizda o'yinni bemalol ko'taryapti, ya'ni o'yin o'ynayotganingizda qizish sal bo'ladi, lekin barmoqlarga sezilmaydi. Taxminan 33 gradusdagicha, 34 gradusdagicha ko'tarilishi mumkin. Endi o'yin o'ynayotgan joyingizga ham qarang, ya'ni ko'chada o'ynasangiz, quyoshdagida telefon battar qizib ketadi. Ekranni razrishenasiga kelgan bo'lsa, ekranni razrishenasi Full HD+,
ekranda sochni Apex o'yiniga kelayam bo'lsa, telefonimiz Apex o'yinini bemalol ochadi, ko'taradi ham. Apex o'yinini ham o'sha maksimal qarada bemalol o'ynasangiz bo'ladi. O'zim Note 20 Ultra'da o'ynayman, maksimal qarada o'ynayman Apex'ni. A90 da ham o'tkazib ko'ryapman-da, nastroykaga kirsam maksimal nastroykalarni ham ko'tarar ekan, hozir kirib ko'rsataman sizlarga. Ungacha 90 FPS li telefon sizlarga qiziq bo'lsa, agar o'sha 300-320 dollar atrofida 90 FPS li telefon olmoqchi bo'lsangiz, sizlarga maslahatim S20. Mana mana model. AnTuTu'da bu telefonimizni, ya'ni kichkina S20imizni bemalol 600 mingdan oshuv ball yig'yapti, 622 ming ball. S20imizni AnTuTu reytingiga qaragan bo'lsak, tashi S21lardan ham tepa turgan ekan, bir xil joylarda S21, S20 Ultra X-sinflaridan tepada turibdi. PUBG o'yiniga kelgan bo'lsak, S20imizni bemalol 90 FPS ochadi, chunki ekran 90 Hz. Keyin protsessor ham sinadiring. Mana ko'rsangiz bo'ladi, 90 FPS bemalol ochyapti. Mana, lavni 90 FPS. Chiqanaqa config, config deydi bir xilda, configlar qo'yilmagan, mana ko'rsangiz bo'ladi. Config nimaligini o'zim ham yaxshi bilmayman. Config deyishdi o'tgan safar. Mana Apex kirdi telefonimizga. Ya'ni xuddi o'sha PUBG o'xshab plavni rejim qo'yiladi va ekstremalni, ya'ni 60 FPS bemalol ko'taradi. Bu o'yinda ham xudo xolisi 90 FPS chiqsa, S20imizda 90 uchadi bemalol, chunki ekran 120 Hz. Bu telefonimizda bemalol 60 FPS o'ynasa bo'ladi. Telefonimizda keyin boshqa xarakteristikalari kelgan bo'lsa, ya'ni ko'pchilik Snapdragonlar faqat Amerika bilan Amerikada bo'ladi deydi, lekin bu noto'g'ri. Mana hozir AI64 programmasiga kiramiz. Snapdragon 855 protsessor turibdi. Keyin telefonimizdan narxiga kelgan bo'lsa, 185 dollar bo'ladi. Hozir skidka narxini qilib beramiz. IMEI ofitsialni o'tadi bizda pasportga, ya'ni o'sha IMEI ofitsialni o'tib obnovleniyalar qilsangiz bo'ladi, siz brosla bersangiz bo'ladi, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Root qilinmaydi bizning telefon ichida, root bo'lmaydi. Boshqa yoqda xuddi shunaqa summaga rootli telefonlarni sotishayotgan ekan, biz ham kuzatib boramiz. Instagramlarda ko'rib qoldik, o'sha ikkita sim karta A90 yozib qo'yishgan. A90 bitta sim karta ochadi. Bitta sim karta va bitta fleshka. Ikkita sim karta ochmaydi. Koreya, Amerika va Gonkong, ya'ni Xitoy regionli Samsunglar bitta sim karta ochadi. Vietnamlik ikkita sim karta ochadi. A90 bizda keyin anda qora ranglari ham bor. Holat ideal. Oqlardan ham bor, nalichada ko'p. Bemalol 2 tishdan zakaz bersangiz bo'ladi. Endi videomizda Note 10 Plus ham ko'rsatdim. Eslatib o'tmoqchiman, agar sizga chiroyli dizayn kerak bo'lsa, mana bunday chiroyli dizayn, oldan ko'rsangiz juda ham chiroyli telefon, orqadan ham. Ham ingichka telefonimiz, A90lardan ko'ra ancha ingichka. Telefon tushib ketdi. A90lardan ancha ingichka. Stylus kerak bo'lsa va katta ekran kerak bo'lsa, Note 10 Plus'ni maslahat beraman. Note 10 Plus'ning ekrani ham chiroyli, juda ham Quad HD kattasida ishlaydi, ultrasonik otpechatkali, stereo dinamik va flagmanski dizayn. 145 dollarlik bo'lsa, o'sha chiroyli dizaynli bo'li o'yin o'ynamayman, menga chiroyli dizayn kerak, kamerasi ham yaxshi bo'lishi kerak, o'sha summaga va stylusi bo'lishi kerak desiz, Note 10 Plus o'sha summa uchun juda ham zo'r. Telefonimizda IMEI ofitsialni o'tgan, mana nastroyka qilib ko'rsataman. Obnovleniya podiyan joyi turibdi. To'g'ri bir obnovleniya ham qilingan. Bunda ham virtual ozuq qo'ysa bo'ladi. 8 GB gacha. Mana RAM Plus 8 GB yoqib qo'yganmiz. Telefonimizda o'yin o'ynab test qilganimiz uchun. PUBG o'yinida bemalol 60 FPS ochadi. Agar ekran 90 120 Hz bo'lganda, menimcha 90 FPS ham ochardi. Mana. 60 FPS ochadi. Hozir bizda Note 10 Plus nalichada kam qoldi, ulgurib qolinglar. Sotib olishga hozir skidka juda ham zo'r narx beramiz, ya'ni root qilingan telefon narxida IMEI ofitsialni telefon beramiz. S20 narxi 320 dollar bo'ldi. 320 dollar uchun prosta bomba top telefon. Bemalol olib PUBG o'yinida любой YouTube tashab zaviklarni olsangiz bo'ladi. 90 FPS ko'taradi. Agar arzonroq byudjetingizni ekonom qilmoqchisizlar va 60 FPS ochadigan telefon kerak bo'lsa, bemalol A90 ni oling. Yangi telefonlarni chiqasi 200 dollargacha bo'lgan. Yangi telefon chiqasi, men o'zim aytaman, 60 FPS ochmaydi. Note 11 35 FPS ochadi. Adashmasam, yo 30 yo 35. A13lar vashi PUBG ko'tarishiga ishonmasam ham kerak.
Tam bilmadim hiç qachon ko'rmaganman A13lida pabrik ochilganini, chunki 32 taligini olasizlar, 32 tali 64 tali. Yana qanaqa telefonlar bor? Vivo telefonlar 200 dollargacha bo'lgan telefonlar hech qaysi pabrikga ochmaydi. Oppo telefonlari ham ochmaydi. Realme telefonlari 200 dollargacha bo'lgan telefonni ochishi mumkin, ular ham 35 FPS, 45 FPS ko'tarishi mumkin. Samsung'ning hech qaysi telefoni 200 dollargacha bo'lmaydi. 60 FPS, 45 FPS ochmaydi. Maslahatim faqat shu A95G 200 dollargacha yaxshi telefon olmoqchi bo'lsangiz, mashina olinglar. Snapdragon 855, AMOLED ekran, 6128 va temir korpus, plastmassa emas. Sizlar bilan Ulug'bek bo'lib, e'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga a'zo bo'lib qolinglar va Telegram kanalimizga ham a'zo bo'linglar, yangiliklarni kuzatib boringlar. Xayr.